Assalomu alaykum. Kecha jahonda ro'y bergan muhim voqea hodisalar haqida odatdagidek kundalik xabarnomamizda tanishtiramiz. Falastin rahbari Mahmud Abbos 26 sentyabr kuni Nyu-Yorkda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasida dunyo yetakchilariga murojaat qilib, Falastin xalqi o'z vatanini, ajdodlari zaminini tashlab ketmasligini ta'kidladi. U Isroilni G'azo sektoridagi urushini qoralab, xalqaro hamjamiyatni genotsidni to'xtatishga chaqirdi. Shuningdek, urushdan keyingi anklav holati bo'yicha o'z rejasini taqdim qildi. Mahmud Abbos nutqini "Biz ketmaymiz" iborasini 3 marta takrorlash bilan boshladi. U Isroilni g'azoni vayron qilib yashash uchun yaroqsiz qilib qo'yganda aybladi. Falastin vatanimiz, ota-bobolarimiz zamini, u bizniki bo'lib qoladi. Agar kimdir ketishi kerak bo'lsa, bu o'z boshimcha bosqinchilar bo'ladi, dedi Abbos. Falastin rahbari Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyahuning armiyasi g'azoda tinch aholini o'ldirmayapti degan da'vosini rad etdi. Sizdan so'rayman, u holda 15 mingdan ortiq bolani kim o'ldirgan, dedi Abbos. U G'azo sektoridagi urush va genotsidni to'xtatishga, Isroilga qurol yuborishni to'xtatishga chaqirdi. Xalqimiz bilan sodir bo'layotgan voqealar uchun butun dunyo javobgar, deb ta'kidladi Falastin prezidenti. Mahmud Abbos o'z nutqida Isroildan ko'chib kelganlar zo'ravonligi va ularning manzilgohlari kengaytirilayotganiga to'xtalib, g'arbiy sohilning Isroil tajovuziga muntazam duchor bo'layotganini qayd etdi. Shafqatsiz ko'chirib keltirish faoliyati kuzatilyapti. Ular butun Falastin bo'ylab uy quryapti. Go'yo Falastin ularnikidek, dedi u. Falastin ozod bo'ladi. Bunga e'tiroz bildirganlarga qaramay, baribir ozod bo'ladi, deb yakunladi Abbos BMT Bosh Assambleyasidagi nutqini. Isroil mudofaa kuchlari Tsaxal, Livan poytaxti Bayrutning janubiy chekkasidagi Dahiya shahrida joylashgan Hizbullohning bosh qarorgohiga zarba berdi. Tsaxal vakili Daniel Hagari so'zlariga ko'ra, qarorgoh turar joy binolari ostida joylashgan. Hujum nishoni Hizbulloh yetakchisi Hasan Nasrulloh bo'lgan. Isroil nashrlari shuningdek Hizbulloh bosh kotibi Hasan Nasrulloh zarbalar chog'ida qarorgohda bo'lganmi yoki yo'q, tirik qolgan ehtimoli pastligini xabar qilishmoqda. Ammo Livan nashrlari Isroil armiyasi o'z maqsadiga erisha olmagani, biroq ko'plab tinch aholi vakillarining o'limiga sabab bo'lganini aytishyapti. Agence France Presse Hizbullohga yaqin manbalarga tayanib, havo hujumi oqibatida Bayrutdagi 6 bino vayron qilingani haqida xabar berdi. Biroq boshqa manbalar 10 turar joy vayron bo'lgani haqida yozishmoqda. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentligiga Respublikachilar partiyasidan nomzod bo'lgan Donald Trump bilan uchrashdi. Uchrashuv Nyu-York shahridagi Trump Tower majmuasida tashkillashtirildi. Men agar g'alaba qozonadigan bo'lsam, biz juda adolatli yakunga erishamiz deb o'ylayman. Chindan ham bu juda tez kelishuv bo'ladi. Buni to'xtatish kerak. Prezident Zelenskiy ham bu yakunlanishni istayapti va ishonchim komilki, prezident Putin ham bu yakunlanishni istaydi va bu yaxshi kombinatsiya. Shunday ekan, biz barcha uchun adolatli kelishuv erishmoqchimiz, dedi Trump muzokaralardan so'ng Zelenskiy bilan yonma-yon turib. Trump Ukrainadagi urushga bir kun ichida barham berishini aytayotgan bo'lsa-da, bunga aynan qanday erishmoqchiligiga aniqlik kiritmaydi. Ayrim siyosatchilar va ekspertlar u Ukrainani Moskvaga hududiy yon bosishga majbur qilishi yoki mojaroni muzlatib qo'yishidan xavotir bildirgan. Kiyevdagilar bir necha bor ikkala variantni ham qabul qilib bo'lmaydigan variant deb atagan. Juma kuni jurnalistlar Trampdan Ukraina urushni to'xtatish uchun Rossiyaga o'zining ayrim hududlarini berishga rozi bo'lishi kerakmi deya so'rashganda, Tramp "Ko'ramiz, voqealar rivoji qanday rivojlanar ekan", deya javob bergan. Bu davlat hech bir mamlakatda, hech qayerda bo'lmagan do'zaxni boshdan o'tkazdi. Bunaqasini hech kim ko'rmagan. Bu dahshatli holat, deya Falastindagi holatga umuman e'tibor bermadi Tramp. Ukrainada harbiy safarbarlik darajasi yiliga taxminan 30 ming kishini tashkil etadi. Bu Rossiya hukumati o'z armiyasiga jalb qilayotgan shartnoma bo'yicha askarlar soniga teng. Ukraina hukumati safarbarlik to'g'risidagi yangi qonunni qabul qilishni qariyb 1 yil cho'zdi. Shunga qaramay, may oyidagi safarbarlik frontdagi vaziyatni yaxshilamadi. Yangi askarlar jang qilishni bilmaydi. Ularning yarmidan ortig'i halok bo'lyapti yoki yaralanyapti. Bu haqda Financial Times'ga o'nlab askar va komandirlar ma'lum qilgan. Yuqori martabali Ukraina amaldorining so'zlariga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari harbiy xizmatchilarining motivatsiyasi past. Ular jismoniy va ruhiy jihatdan yaxshi tayyorlanmagan.
qaytarmagan. Ularning ayrimlari dushmanga o'q otishga qo'rqqanidan shunchaki qotib qoladi va qopda yoki og'ir yaralangan holda ortga qaytadi, deydi Donetsk oblasti mudofaasida ishtirok etayotgan bo'linma komandirlaridan biri. Gazeta suhbatlashgan komandirlarning baholashicha yangi xizmatga kelgan askarlarning 50-70% frontga kelganining birinchi kundayoq halok bo'lyapti yoki yaralanyapti. Shuningdek, ularning bir qismi dezerterlik sodir qiladi. Ular pozitsiyaga tushib qolganida aksariyati birinchi snaryad portlashi bilan qochib ketadi, deydi 72-chi mexanizatsiyalashgan brigadadagi harbiy qism komandiri o'rinbosari. Britaniya mudofaa vazirligi razvedkasiga ko'ra, aynan shu kabi vaziyatlar Rossiya armiyasiga kuniga 1000-1200 nafar askardan ayrilib bo'lsa-da, Donetsk oblastida oldingi siljishiga yordam bermoqda. Armaniston Ozarbayjon bilan tinchlik bitimini imzolash uchun konstitutsiyani o'zgartirishga tayyor. Bu haqda mamlakat bosh vaziri Nikol Pashinyan Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasi yig'ilishida ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, agarda Armaniston va Ozarbayjon tinchlik bitimini imzolasa, bu hujjat Armaniston konstitutsiyaviy sudiga uning mamlakat asosiy qonuniga mos kelish kelmasligini o'rganish uchun yuboriladi. Agar bizning konstitutsiyaviy sudimiz hujjatni Armaniston konstitutsiyasiga zid deb topsa, bu holatda biz tinchlikni o'rnatish uchun konstitutsiyaviy o'zgarishlarni talab etadigan aniq bir vaziyat qarshisida qolamiz. Agar sud bitim konstitutsiyaga mos keladi desa, hujjatni ratifikatsiya qilishga hech qanaqa to'sqinlik bo'lmaydi, deydi Pashinyan. Avvalroq Pashinyan Armaniston noyabr oyida Bokuda o'tkazilishi rejalangan konferensiyada tinchlik bitimini imzolashga tayyor ekanini ma'lum qilgandi. Ozarbayjon tinchlik bitimi doirasida Armaniston o'z konstitutsiyasiga o'zgartirishlar kiritishini talab qilmoqda. Unda Armaniston Oliy Kengashi 1990-yil 23-avgustda qabul qilingan mamlakat mustaqilligi deklaratsiyasiga havola bor. Bu deklaratsiya boshida o'z navbatida Armaniston SSR va Tog'li Qorabog'ning 1989-yildagi birlashuv to'g'risidagi qo'shma rezolyutsiyasiga havola keltirilgan. Ularning konstitutsiyasidagi bunday band bilan tinchlikning imkoni yo'q, chunki konstitutsiya har qanday boshqa hujjatdan, jumladan xalqaro bitimlardan ham ustun. Shuning uchun ular yana qachondir fikrdan qaytadigan va biz sentyabrdagi ishlarimizni takrorlaydigan vaziyatga tushib qolishimizni istamayman, degan edi Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev. Yo'lida barchaga halokatli xavf tug'dirayotgan Helen to'foni jumaga o'tar kechasi Meksika ko'rfazidan chiqib, Amerikaning Florida shtatiga yetib bordi. Quruqlikka kirib borishi arafasida Helen keskin kuchaygan. AQShning dovullarni o'rganish bo'yicha milliy markazi uning toifasini 4-chi darajaga, favqulodda xavfli to'fon darajasigacha ko'targan. Kelenning asosiy zarbasi yetib bormasidan kuchli yomg'ir tufayli Florida sohillari suv ostida qoldi. Florida gubernatori Ron DeSantis dovul markazida shamol juda kuchli ekani va bu odamlar uchun tornadoniki kabi xavfli ekanini aytgan. Floridaliklar tongda uyg'onganida katta ehtimol bilan yangi qurbonlar haqida xabar topishadi. Yana shunisi aniqki, moddiy yo'qotishlar ham bo'ladi, dedi DeSantis. Meteorologlar Helen quruqlikka chiqqanidan keyin doimiy shamol tezligi soatiga 215 kilometrga chiqishini prognoz qilishgan. Yevropa uchun xos bo'lgan Beaufort shkalasiga ko'ra bundan 2 barobar kuchsizroq 117 kilometr soat tezlikdagi shamolni ham dovul deb atashadi. Sinoptiklar ogohlantirgandek, okean sohilida suv sathi ayrim joylarda 6 metrgacha ko'tarilishi mumkin. Mamlakatning ko'plab hududlari kuchli yomg'ir tufayli suv ostida qoladi. Butun Floridada shuningdek dovulning keyingi manzili bo'ladigan qo'shni Georgiyada dovulning asosiy zarbasi kelmasidan 800 mingdan oshiq uy va korxonalar elektr ta'minotsiz qolgan. Bugunchalik sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shu, nasib bo'lsa dushanbada uchrashamiz.